Malibu deysizlarmi, Gentra deysizlarmi, mana shu mashinaga tenglashtiraverasizlar. Bemalol choyni ichirib qo'yadi. Даже videolargacha ham ko'rsatdilar. Equinox'larni bemalol surishibdilar akamizga, ko'rsatdilar. Choyni ichirib qo'ydim, просто takka deyaptilar. 96-yil ishlab chiqarilgan 3 litrli motor bilan jihozlangan Nissan Maxima avtomobilini ko'rsatamiz. Salon holatlari. Yomon ketmang. Yaxshi chexollar, konditsioner, magnitofon, monitorlar, video registrator. Xullas mashinaga mana bunaqa rollar ham taqib qo'yilgan. Texnik hech qanaqa ish yo'q. Bunaqa mashinalar 2000-yillari juda palon pul bo'lib sotilgan bu mashinalar. O'zingizlar juda yaxshi bilasiz, yosh katta insonlarimiz juda yaxshi biladilar. Motor, hadovoylari chotki deyaptilar. Yaqindan qildirib qo'ygan ekanlar. Mayda juda $100, $200 rasxoti bo'lishi mumkin deyaptilar. Bu ko'rib tekshirib o'radilar dedilar. Xo'p, kraskasiga keladigan bo'lsak, etbetlari qirilgan silganligi uchun poni asvashit qilib septirganman deyaptilar. Lekin seryozni udari bo'lmagan deyaptilar. Bemalol o'zingiz uchun kelib, ko'rib, proverka qilib tekshirib olasizlar. Yo'q, kanalimizdan o'zim olib mazza qilib qo'ydim degan akalamizga bor yo'q 2390 ulgurib